assalomu alaykum men o'zbekiston respublikasi samarqand shahrida faoliyat yuritayotgan maroqand obod duk tashkiloti uh, uh, which is operating in solid waste management uh, sector in samarqand city uzbekistan korxonamiz uh, samarqand shahri fuqarolariga qattiq va maishiy chiqindilar tashish uh, xizmati faoliyati bilan shug'ullanadi we are serving the the samarkand population uh, with uh, solid waste extraction from the city bugungi konferensiyaga biz o'z jamoamiz bilan birgalikda shu konferensiyaga mehmon bo'lib turibmiz We came with our team to this conference and uh, to the IFAT exposition also hammamizni xabarimiz bor butun dunyoda iqlim o'zgarishlari juda muammoli bir vaziyatni tashkil qilmoqda shu jumladan bu iqlim o'zgarishlari o'zbekistonni ham cheklab o'tmayapti it has already been mentioned, and we, are, we know that this uh, climate change issue all over the world, uh, becoming the uh, global problem, and uh, uzbekistan also uh, not a site of this. <laughs> Our country also um adopted its national strategy uh, for the uh, environmental uh, improvements. I mentioned one more last <laughs> note about the situation. Because, of course, when we against the League, we were also against and in our city, we are implementing the uh, solid waste modernization of solid waste management uh, project uh, under finance of aft, uh, french development agency. Uh, the cost of this uh, project is over $40 million. Mm. loyihamizning asosiy maqsadi aholimizga ekologik va atmosferaga zaharli moddalarni chiqishini oldini olish uh, maqsadida ekologik ijtimoiy loyiha hisoblanadi this is social isi uh, project and has targets, uh, has targets, aims to reduce the greenhouse gas emission from this wastes and improve the uh, waste collection infrastructure and others in the city ushbu ko'rgazma va shu konferensiyadan asosiy maqsadimiz biz jamoamiz bilan birgalikda aynan shu istanbulni ya'ni butun yer yuzida shu aynan shu chiqindi sohasi bo'ladimi ekologiya sohasi bo'ladimi shu yo'nalishlarda fikr almashish hamda o'z tajribamizni boyitish maqsadida bu konferensiyada turibmiz We are glad that we are in this uh, conference and having purpose to uh, exchange experiences, get more knowledge about waste management uh, in the developed countries, uh, particularly in the city of Istanbul. hozir ko'rib turibmanki juda yaxshi gaplar bo'ldi aynan o'zimiz sohamizda kerakli mutaxassislarni ham ko'rdik o'sha kofe breakda bo'ladimi yoki kechki ovqatlanishda bo'ladimi birgalikda shu hamkasblarimiz deymiz hamkasblarimiz bilan birgalikda fikr almashib o'z tajribamizni boyitish maqsadimiz bor And we hopefully uh We already here uh, seen many specialists, uh, experienced people in this whole uh, ma waste management sector. Uh, hopefully, we'll have a chance during the coffee break and other moments to exchange some knowledge and uh, experience to have more conversations so that uh, it would be helpful for uh, our side and to other guests also. ushbu konferensiyada birinchi marta biz qatnashib turibmiz bundan keyingi konferensiyalarda yoki shunaqa tadbirlarda o'z jamoamiz bilan qatnashamiz degan umiddamiz